Tinchlikmi, kampir, nima yig'layapsan? Мороженое yegim kelyapti. Jinnimisan shu sovuqda ya? Men emas, u xohlayapti. Rostdan shu yoshimizda ya? Yo, uyat emasmi? Mayli, nima bo'lsa ham zo'r bo'pti-ku. O'g'il bo'lsin-da ish qilib. Mana, kampir, muzdakkina мороженое isitib ye. Voy, rahmat. Qulpinay yegim kelyapti. Uni qayerdan topaman endi? Men emas, axir u xohlayapti. U uchun olib kelaman, olib kelaman. Ye, shu yoshda g'alati bo'lar ekan. E. Mana, kampir, клубника. Ah, hididan yangi kiyim kiygim kelyapti. U nimaga? U toksikos yangi turimi endi? Men emas, axir u xohlayapti. Xohlamay qolsin. Hozir kiyimi, pensiyam qolmayapti. Hozir. Yaxshi, lekin men tilla xohlayapman. Endi слишком qilyapsizlarda, kampir. Ha, qanday toksikozda tilla xohlaydi? Bola tilla olib ber, tilla xohlayapman demasa kerak. Qanaqa bola? U xohlayapti deyapsan-ku. U bola emas. U kim? Nafs, meni nafsim. Nafsingga. Aytdim, shu yoshda hech narsa bo'lmaydi-ku deb. Eslatdi.